Assalamu alaykum do'stlar. Bizning topshirig'imizga rahim etasiz. Bugun bizda qonaqda Süleyman hamda endi Zinnur. Do'stlarim, kayflaringiz nechik? Bek yaxshi. Do'stlar, bugun men sizni bek foydali o'yin bilan tanishtirib o'tasim kelar. Uni aql gimnastikasi deb yuritalar. Do'stlarim, mana bu narsa u. Shaxmat. Siz uni nechuk o'ynarga ekanini bilasizmi? Yari do'stlarim, bo'rishilmag'iz. Men sizga uning qoidalarini anglatib o'tarman. Onlari endi u sizga birda og'ir da bo'lmas, hamda endi qiziqli bo'lib tuyular. O'yinda 32 figura qatnasha. 16 shar og'i, 16 shar qorasi. Siz buni bilaydingizmi? Mana ular do'stlarim, qarab o'tingizlar. Shaxmatlar ustal o'yini deb atalalar. Uni 64 shoqmaqli taqtada 2 kishi o'ynaydi. Do'stlar, siz bilasizmi shaxmat o'yini qachon borliqqa kelgan ekanini? Hozir men sizga barisini so'zlarman. Shaxmat o'yinining 1000 yillik tarixi bor ekan. Uning tug'an eli bo'lib Hindiston sanaladi. Lekin o'yin onda shaturanga deb atalay ekan. 4 oyoqli deganni anglatadi. G'alimlar buni Hindiston armiyasida bo'lgan fillar, otlar bilan bog'laydi. Bugun biz tanish bo'lgan o'yin formati Persiya elida borliqqa keldi. Ham shundan ikkinchi illarga taraldi. U vaqtda o'yin shantraj deb atalgan. Abbasid distansiyasidan xaliflar shaxmat o'yinini ilkda yaratganlar. O'yin turida g'arablar ko'p kitoblar yozganlar. Shaxmat ismi farsi tilidan chiqqan. Shaxmat hakim o'ldi deganni anglatar ekan. O'yin so'ngroq Avropa ham Afrika xalqlari orasida taralgan. Rossiyaga shaxmat o'yini yaqincha 9-10 asrlarda keldi. Hozir endi men sizni o'yinda qatnashgan figuralar bilan tanishtirib o'tasim kelar. Shaxmat o'yini zakonlari o'zi bir zo'r dunyo. Aydagizali bu taqtani bir davlat etib sanaymiz sizning bilan. Uning 2 askari bor, oq ham qora. Do'stlar, siz hazırmi? Alaysa boshlaymiz. Bu figuralar peshka deb atalalar. Ular 8 shtuk. Ko'rasizmi do'stlarim? Ham endi ular korolning armiyasi deb sanalalar. Ular bir odim olg'a, ham birinchi xatda ular 2 odim otlarga da mumkinlar. 2 pishmoqqa biz turani, ladyani qo'yamiz. Ular endi narsaga o'xshagan deb o'ylaysiz? Bashniyaga albatta shulay do'stlarim. Ular endi gorizontal ham vertikal yurilar. Angladingizmi? Olg'a to'g'ri boramiz. Onlari do'stlarim biz otlarni qo'yamiz. Ularning yurgan yo'llari G harfini xatirlatadi. Hamda endi ular boshqa figuralar ustidan sikirib yuriy olalar. Qiziqmi? Aydagiz olg'a to'g'ri. Do'stlarim, endi bunisi fil figurasi. Uning qarshisida bir nindida figura turmasa, u diagonal bo'yicha turli shoqmoqqa yuriy oladi. Davom etamiz. Do'stlar, endi biz sizning bilan eng kuchli shaxmat figurasina borib yetdik. U vazir deb ataladi. Uning yo'lida bir nindida figura uchratmasak, biz vertikal, gorizontal hamda endi diagonalga yuriy olamiz. Endi bu do'stlar shax, korol. U endi vertikal, gorizontal, diagonal bo'yicha bir shoqmoqqa yuriy oladi. Do'stlar, endi matning narsa ekanini anglaysizmi? Nechik bo'ladi? Shaxmat Durust, shaxning o'luvi. Mana shunday qoidalar do'stlar. Avr tugul bet? Yo'qmi? Bu o'yin ixtiborli bo'lirga o'rata, xatirni yo'qshirta, o'z odimlaringni tekshirishga kerakligini anglata do'stlarim.
Сіз білесізме, қай бір илләрдә югары уку йортына кабул иткәндә шахмат уйнап караганнар икәнен. Шул рәвешле булачак студентларның фикер йөришен тикшереп караганнар икән. Шахматны компьютерда да уйнап була. Дөрес. Технологиялар шундый хәзер. Кай вакыт компьютер кешене җиңә ала. Менә 18-нче гасырда Вольфганг де Кампелен исемле конструктор Тимер Мөселман дигән роботны ясады. Соңрак аны Осман төрөке дип атый башладылар. Ул бик катлаулы механизм белән ясалган иде. Төрек киемен кигән, кешегә охшаган фигура. Кешеләр роботны күрер һәм аның белән уйнар өчен бик ераклардан киләләр иде. Хәтта Наполеон Бонапарт үзе аның белән уйнап караган икән. Сезгә бер серне сөйлисем килә. Ул робот эчендә чын кеше утырган икән. Дусларым, сез моңа ышанасызмы? Менә шулай. Дусларым, исегездә инде нәрсәләр калды? Кайсы фигура Г хәрефе кебек йөри? Ат. Дөрес. Инде кайсы фигура иң мөһиме? Король. Король. Аңа мат куйсаң, уен бетә дигәнне аңлата. Афәрин, дуслар, сез бик игътибарлы булдыгыз. Катнашканыгыз өчен Зиннур Сөләйман сезгә бик зур рәхмәт. Инде дусларым, сезне киләсе тапшыруларда да көтеп калабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.